Nimaga yasab oldingiz o'z boshimchalik bilan? Mana shu nomer. Boshliq. Aha. Gapni ochig'i dangali. Bu narsani men yasaganim yo'q. Kim yasadi? Bir. Xo'p. Kim yasab oldi? Men hozir buni 7 tomdan bunga nishongacha minib boryapman. Buni kim yasaganini to'shni bilmayman. Bilmaganim sababi buni shopir mazasi qochib qoldidagini yo'lda balinsaga olib ketdi uni. Menga yush boshqarib kelyapsiz. Menga yuk yetdi. Xabaringiz bormi shu davlat raqamingizga kasalganligini? Xabarim yo'q. Plastikdan yasalganmi deyapman o'zi? Nima nima?